Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. 18 yilda 2018. Motorlarimiz ko'rib turamiz. Bez gaz. Umuman gaz qo'yilmagan. Damiz bor, chiqollar qilinmagan holi. Avtomat karobka varianti. Hop, rullar, mali rullar qo'yilgan. Hop, bu taraflarga xromli chiqilgan ekanlar. Ekanlar Gentra so'ragan obunachilarimiz 2020 chiqarilgan birinchi fazasi. Akalar mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana ekan. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Balonlardan taqilgan 15 litr diska balon. Eşik avşikalar bana geldi. Gentra yazılarımız var, poliklarımız var. Çikolla kılınmayan hala. Avtomat karabka varianti. Hop, rullar mali rullar koyulgan. Hop, bu taraflarga xromli çıkılgan ekanlar. Bu yıllar yani manevellerge bana ki akvaprint kılınken. Boşka yana aytadik. O'zgartirishimiz yok. Kulchi o'zlamikan, star stop ekan. Avtomat karobka, start stop akalar. Probek 22 000 bo'lgan holda, ko'p yurmagan, ko'rib turibmiz akalar. Mana ochirib qo'yamiz. Hop, ochib qo'ysak, orqa ochiq ekan o'zi. Orqa orqa salonimizni ko'rinishlar to'liq. Tepada lyuklarimiz bilan to'liq ko'rinishi. Aytayotgandek benzinda zapas balonlarimiz joyida turadi. Bu narx bilatidagi 150 million narx. Telefon numarasi. Telefon numarasi aytib qo'ying. Ha, nomerlari 75F100. Telefon numarasi aytib qo'ying. 97 qoldi bu. 573 1333 1333. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. 4-chi paketning metallarimiz bilan akalar. Akkumulyatorlarimiz yangi holatda turibdi. Yondiramizdan ko'rinishi balonlarimiz hammasi o'zining radnoy balonlari salonni ko'radigan bo'lsak, salon eshigi shifkalari ekanda. Xo'p, probegimiz, probeg kulich o'zida emas, probeg hozir akamizdan so'rab bilamiz. Orqasi ochiq turibdi. Orqa eshigi shifkalari, polik chixol, poligi bor, chixoli yo'q. Orqada metanimiz bor mana. Zapas balonlar joyida turibdi. Masbo. Agar narx qancha bo'lyapti uni? 120 deyapti. 120 dan narx qo'yilyapti. Probek qancha bo'lgan? 19000. 19000 probek bo'lgan. Varianti beramiz. Varianti 5-10 million yetmay qolsa. Yetmay qolsa kutamiz-a. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90lik. 90lik. 747. 747. 52 22. 52 22. Bunisi ham sizdami? Yil necha buni? Buni yil 18. 18-yilda 2018. Motorlarimiz ko'rib turamiz. Bez gaz. Umuman gaz qo'yilmagan. Qo'yilmagan. Yurgani 17 ming. Yurgani 17 ming. Balonlar yangi. Mas, puli bor ekancha, o'shaning uchun qulab qo'ygan ekanlar. Net ochilmaymiz. Bundan lapas balonlar umuman tushmagan. Mana. Aka kraskalarimiz toza turibdimi? Toza. Kraskalarimiz hammasi toza. Narxi buni qancha bo'lyapti? Bu ham xuddi 120. Bu ham 120. Aha. Buna ham varianti yo'q, o'shanday. Ha, shu. O'shanday. O'sha nomerlar. Shu nomerlar. Ha, qayerdagi mashinalar o'z? Jarqo'rg'on. Jarqo'rg'on tumanining avtomashinalari. Telefon qilib gaplashamiz akamiz bilan, kelishlarib berishadi. Akalar, Gentra so'ragan obunachilarimiz 2020 chiqarilgan birinchi fazasi. Mashina avtomashina mana ikki motor holatlarimiz bilan hammasi bilan tanishib turamiz. Hammasi yangi holatda turibdi. Yangi balonlarimiz o'zining radnoy balonlari. Ko'rsatayotishni shart emas, manimcha hamma biladi uni. Salon eshigalar shukalarimiz mana ekan, hammasi yangi holatda, salonlarimiz barlarigacha hammasi yangi holatda turibdi ekan. Probegi qancha bo'lgan mana? Probeg 223 mingmi? Yo'q, 22 ming. 370 km masofani bosib o'tgan.
Hamasi yangi. Salonni o'zi hamasi yangi zo'ribdi aka-da mana. Hamasi yangi ko'rinishlari. Mana 2020. Mana ekanlar zapas balonlarni ko'ramiz. Tushmagan zapas balonlarimiz hamasi holatimizda turibdi. Olamiz kelishamiz faqatgina ekanlar mana. Narxini qancha dedingiz buni? 130 mingdan. 130 mingdan narx o'sha. Varianti yo'qmi? 22 ming yurgan varianti yo'q. Varianti yo'q, 22 ming yurgan edi. Telefon nomerlar? 97-lik. 97-lik? 535. 535. 0077. 0077. 130 mingdan. 2 kg. Akalar mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana ekan. Masalan audioni o'chirib turaylik. Audioni o'chirib turamiz. Onda eshik yopishkalari, polik chiqarlarimiz bor. Ash holatda turdi yevro metan deyapti akalarimiz. Mijikarlarimiz bor ana yon taraflarimizda. Probekcha bo'lgan ekan aka. Bu tarafdan kelmiz. Probek 40 ming yurgan, ha? 40 ming yurgan. Shunga qilaman, ha? Shunkasi yo'q. Orqa eshik ochishkalar, orqada ham polik chiqollari hammasi yaxshi. Ay, metallarni ko'ramiz. Mana metallarimiz. Skalarimiz toza. Mana toza. Narxi? Narxi 110 deyapti. 110 million narx o'sha. Variantiga ham beramiz? Yo'q, variant yo'q. Kecha A1dan kelib 99 chiqdi savdogarlar. 99 qildi, berilmadi. Berilmadi 99 ga. Endi tepamiz kelsa. Qanchadan o'tib kelsak bo'ladi endi? 105dan bir nima o'tib beramiz aka. Ha, 105dan nima o'tib beriladi. Telefon nomer aytib qo'ying. 88 kodi bilan 550 00 26 00 26 Denovda kim aka? Denovdagi 5 kapanik aka. Denov 5 kapanik aka. Telefon qilamiz, bog'lanamiz zudlik bilan aka. Bordan super kanser varianti akkumulyator yangi qo'yishdi aka. Olamiz. Metallarimiz ustanovka qilingan. Balonlarimiz o'rtasida senada 14 lik diska baloni. Salonni ko'rsak, super ekan. Polik bor, chuqur. Avtomashinada o'ziniki richaklarimiz. Salonda turibdi mana. Hop, Lacetti rullar qo'yilgan. Probek qancha bo'lgan? 256 ming kilometr masofani bosib o'tgan mana. Salonimizda ikkita qo'shimcha o'zgartirish bor. Orqani ochib ko'ramiz. Orqada ham poliga chuqurlar hammasi bor. Shunga ham bor, shunga ham bor. Odamni ko'rinishi. Temir metal bor mana. Zapas bor. Denov Moshina Bozori. Kraska qanday ekan to? Kraska toza. Narx qancha bo'ladi? 50 deyilyapti. 50 million narx qo'yishyapti. Varianti bormi? Variantga 46 ga so'raydi, bermayapti. Shu bir 10 ming. O'zi kelsa bo'ladimi yo'q variantga? Yo, naqd. Naqd bo'lsa yaxshi, ha? Aha. Qayerdagi? Sherov. Sherovot mana avtomashinasi. Nomeringizni aytib qo'ying. Nomer. Kamol. 99 kodi bilan 572 77 95. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mana. Yilchagi 15 dedingiz. Metallarimiz. Yo, surxon meda emas, Denov Moshina Bozori aka. Metallarimiz hammasi bor. Kamchiligi yo'q aka? Yo'q. Xadovoyda kam bor. Xadovoyda kam bor. Ha, mayli, xadovoyda kam bor degan qo'yamiz. Bars balonlari taqilgan avtomashinaga
Salonni ko'ramiz. Salon eshigi yopishqalarim. Poligimiz bor, chol qilmagan, var bor, avtomat karobka, avtomashinalardan mijikarlarimiz bor tepada. Salonda boshqa o'zgartirish yo'q, probeg ko'ramiz. Xo'p. Probeg 152 000 bo'lgan. Ko'rindi menimcha 152 000. Xo'p, orqasini ochib qo'ysak. Mana orqa eshik ashiqlari. Orqada ham polik bor, chuqur qilinmagan prosta. Mana, mana buni ko'rinishi. Zafas bo'lmalarimiz ham bor. To'xtamiz, toza turib qo'yamiz. Kraskas tozami? Toza. Kraskas toza. Narx qancha bo'ladi? 95 aytiladi. Aytilishi 95 million. Variantiga? Buni ham kelsa bo'ladimi? Variant yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdagi bu? Jarqo'g'on. Jarqo'g'on tumani avtomashina. Savdosi ham bo'ldimi? 86 gacha. 86 gacha. Berilmadi? Berilmadi. Ha, qanchadan o'tib telefon qilsa kelsa bo'lasiz bilan? 90 dan o'tib. 90 dan o'tsa kelsa bo'ladi. Telefon nomer? 91 kodi bilan 597 91 98